Ushbu ko'rib turgan mebel narxi 1 million so'm. Shu turishi. Российский столешница, российский laminat, plastmassa, rezina, keramika, oshxona masolalari va qum. Bunisi 2 metr, 1 million 700 ming so'm. Shu turishi. Bunisi, bu ham 1 million 700 ming so'm. 2 metr akril, 1 million 700 ming so'm. 2 yuqori akril, 3,5 million so'm, мойка garanti bilan. 2 yuqori российский laminat, 3 million 300 ming so'm, мойка garanti bilan. 1,5 metr, 1 million 300 ming so'm, akril materiali bo'lgan. 1,70, 1 million 400 ming so'm, akrilda bo'lgan. Boshqa цвет rangidan, 1 million 400 ming so'm. 2 metr, 1 million 700 ming so'm. 1 million 700 ming so'm. 2 yuqori, 2 million so'm. 2 yuqori расцветка si boshqa seriyasidan, 2 million so'm.